Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men tarix fanlari doktori Azimxo'ja Obidxo'jayev. Bugun o'tiladigan mavzumiz Yunon Bakteriya davlati deb nomlanadi. Mazkur mavzu bo'yicha 4 ta reja qo'yilgan. Yunon Bakteriya davlati haqida manba va adabiyotlar. Ikkinchisi Yunon Bakteriya davlati tashkil topishi va ravnaqi, madaniyat va san'ati masalalari. Uchinchisi Yunon Bakteriya davlatining inqirozi. To'rtinchisi antik davr shaharsozligi deb nomlanadi. Yunon Bakteriya davlati haqidagi ma'lumotlarni biz asosan Sovet davrida shu soha bilan shug'ullangan arxeologlar va manbashunoslardan, qolaversa mustaqillik yillarida O'zbekistonda arxeologiya sohasida faoliyat olib borgan mutaxassislardan bilib olishingiz mumkin. Yunon Bakteriya davlati haqidagi arxeologik ma'lumotlar asosan Janubiy O'zbekiston hududidan topilgan. Janubiy O'zbekiston, Janubiy Tojikiston va Shimoliy Afg'oniston hududidan topilgan arxeologik ma'lumotlar Yunon Bakteriya davlati haqida ma'lumotlar beradi. Bu yerda adabiyotlar ko'tarib o'tilgan. Demak, bizga ma'lum bo'lgan adabiyotlar bu Sa'dulloyev domlaning darsligi, Mutavazzi domlaning ilmiy kitoblari, shuningdek o'sha Yusuf Bahodir Jo'rayevning O'zbekiston davlat mahalliy boshqaruv tarixi kitoblari hisoblanadi. Umuman Yunon Bakteriya davlati degan atamaning nomlanishi bu paytda davlat nomi Yunon Bakteriya deb nomlanmagan. Bu keyingi davrda tarixchilar tomonidan Yunon Bakteriya davlati degan nom qo'yilgan. Bu paytda davlat nomi Bakteriya deb nomlangan. Yunon Bakteriya nomlanishi ifoda etib o'tgan safar aytib o'tganmiz. Ya'ni Yunon Makedonlar tomonidan hudud egallagandan keyin boshqaruv amaliyotida Yunon Makedon boshqaruvi va Bakteriyacha mahalliy boshqaruv an'analari sintezi kuzatilganligi bois Yunon Bakteriya davlati deb atalgan. Bu davlat hududiy chegaralari mana ko'rinib turibdi. Samarqand So'g'di atroflari, Buxoro So'g'dining bir qismi, Janubiy So'g'dning barchasi, Bakteriyaning deyarli hamma hududlari Yunon Bakteriya tarkibiga kirgan. Qolaversa Marg'iyona va Parfiyaning bir qismi ham Yunon Bakteriya davlati tarkibiga kirgan. Yunon Bakteriya davlati paydo bo'lish sanasi haqida ham turli fikrlar aytiladi. Bu taxminan 250-yil, 248-yillar miloddan 248-yillarda tashkil topganligi haqida ma'lumotlar beriladi. Bu davlatni Yevdetim, Demetri, Evdikit kabi podsholari boshqarganligi haqida ma'lumotlar mavjud. Yunon Bakteriya davlati tashkil topishi va ravnaqi asosan bu nima bilan belgilanadi? Yunon Bakteriya davlati davrida mamlakatda iqtisodiy ijtimoiy hayot ancha rivojlangan. O'tgan safar aytganmiz, bu davlatni asosan Yunon va mahalliy aholidan bo'lgan vakillar va ularning nasl nasabidan bo'lgan shaxslar boshqarganligi uchun ham Yunon Bakteriya davlati rivojlangan. Shaharlar ko'paygan, savdo rivojlangan, diniy erkinliklar berilgan Yunon Bakteriya davlatida, ya'ni o'sha buddaviylik dini, zardoshiylik dini, qolaversa Yunonlar bilan birga kirib kelgan panteonlar ham bu davrda xalq orasida keng tarqalgan edi. Yunon Bakteriya davlatida sarf qilingan tangalar muomala vositasi sifatida hududda foydalanilgan. Bu tangalarda aslida biz Yunon Bakteriya podshohlarining tasvirlarini kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Bu podshohlarning o'sha yuz tuyulishi tangalarda aks etgan. Asosan tilla, kumush va bronzadan tangalar zarb qilingan. Yunon Bakteriya davlatining asosiy rivojlanishi mana Grigoryev tomonidan aytib o'tiladiki, Yunon Bakteriya davlati monarxiya tuzumiga ega bo'lsa-da ham, monarxiya tuzumi bu yerda hukmronlik qilsa ham, ma'lum ma'noda demokratik an'analar bu yerda bor edi. Ya'ni o'sha xalq tomonidan saylanish, xalqning ovoziga quloq solish, xalq deganda kim tushunilgan? Xalq deganda asosan zodagon boylar tushunilgan, oddiy fuqarolar tushunmagan. Shu zodagon boylar bilan Yunon Bakteriya davlati ma'muriyati o'rtasida kelishuvlar bo'lgan va bu yerdagi aholi o'rtasida ham simbioz
holati, sintez holati ro'y bergani uchun butun aholi baxtirazliklar nomi bilan tilga olingan. Yunon bakteriya hududining Yunon bakteriya davlatining inqirozi esa bevosita o'sha davlat hududida bo'lgan ayrim ma'muriy boshqaruvga ega bo'lgan viloyatlarning mustaqil faoliyatga kirishib ketishi bilan bog'liq bo'ladi. Ya'ni bu yerdagi ayrim viloyat vakillari o'z hududlarini mustaqil boshqarishga harakat qila boshlaydi va ayniqsa Antiox uch davrida rivojlanib ketadi. Ya'ni mamlakatda o'ziga xos separatistik harakatlar ham yuzaga keladi. Ya'ni markazga bo'ysunmaslik holati ham ko'zga tashlanadi. Yunon bakteriya podshohligi yana bir jihati bilan bu davlatda demak turli din, turli qabilalar, turli elatlar yashaganligi bois bu yerdagi boshqaruvlar ham biroz aslida qiyinlashib boradi. Avvalgi ma'muriy boshqaruvga qaraganda keyinchalik boshqaruvlarda ozgina qiyinchiliklar ko'zga tashlanadi. Endi Yunon bakteriya davlatining yutuqlaridan biri umuman antik davr haqida gapiradigan bo'lsak, antik davrda eng katta yutuqlardan biri bu yerda Markaziy Osiyo Turon hududlariga shaharsozlik madaniyatining yangi ko'rinishini olib kirildi. Ya'ni oldingi betartib qurilgan qal'alar, qo'rg'onlar o'rni endi tartibli, ya'ni asosan kvadrat, to'rtburchak shakldagi bir necha qator devorlar bilan o'ralgan, ark a'losi bo'lgan shaharlar egallay boshlaydi. Ya'ni dastlabki harbiy istehkomlar endi shaharlar ko'rinishini ola boshlaydi va antik davr shaharlari o'ziga xos madaniyat, iqtisod markazlariga aylanib, o'sha davrning yirik ishlab chiqarish, hunarmandchilik markazlari ham bo'lib qolgan edi. Aytmoqchi bo'lgan ma'lumotlar shulardan iborat. E'tibor berish uchun rahmat. Savollar bo'lsa, Qo'lingizni keltiramiz.